Dasturimiz davom etadi. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti delegatsiyasi a'zolari O'zbekiston xalqaro islom akademiyasiga tashrif buyurdi. Muloqot o'zaro do'stona ruhda o'tdi. Hozir shu haqda. Ma'lumki, O'zbekistonda fuqarolarning vijdon va diniy erkinligi sohasidagi konstitutsion huquqlarini ta'minlash, jamiyatda diniy bag'rikenglik va millatlararo do'stlik, hamkorlik g'oyalarini mustahkamlashga qaratilgan chora-tadbirlar muntazam tarzda amalga oshirib borilmoqda. Diniy ma'rifiy sohada amalga oshirilayotgan islohotlar natijasi xalqaro hamjamiyat tomonidan munosib e'tirof etilmoqda. O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasida Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti delegatsiyasi bilan o'tkazilgan uchrashuv do'stona, xayrixohlik muhitida kechdi. Mehmonlarga O'zbekistonda istiqomat qiluvchi barcha millat va turli e'tiqodlardagi fuqarolarning vijdon erkinligi va diniy e'tiqod huquqini ta'minlash sohasida qo'lga kiritilayotgan yutuqlar haqida axborot berildi. O'zbekistonda 16 diniy konfessiyaga mansub 2318 ta diniy tashkilot davlat ro'yxatidan o'tkazilganligi bildirildi. O'zbekistonda fuqarolik jamiyati qurish, diniy erkinliklar sohasidagi mavjud vaziyatni ijobiy baholash mumkin. Ayniqsa so'nggi 5 yillik muddatda respublikada ushbu yo'nalishda amalga oshirilgan yangilanishlar va islohotlar haqiqatan ham e'tirof etishga arziydi. O'zbekiston xalqi ko'p millatli turli e'tiqoddagi insonlardan tashkil topgan. Shunga qaramasdan mamlakatda dinlar va millatlararo do'stlik, birdamlik muhitining barqaror saqlanishi tahsinga sazovor. Birorta fuqarodan millati yoki diniy e'tiqodi sababidan kamsitilish yoki ta'ziqqa uchraganligi holatini eshitmadik. Delegatsiya a'zolari bilan erkin va samimiy muloqot asnosida istiqbol uchun aniq rejalar va takliflar o'rtaga tashlandi. Sadriddin Mamayusupov, Akbar Abdullayev, O'zbekiston 24 telekanali uchun.